Assalomu alaykum hammaga. Bormang, Umidjon. Loy suva boshlaganmiz. Beyzal, общий зал. Oshxona bey. Xudo xohlasa, bitsa ham qo'yamiz yana. Mana здание tashqari tomoni. Bunaqa qilib fontan qilingan mana. Har bittasiga bittadan. Заготовка xona orqa tomon. Horma, uka. Mana. Zina bo'ladi. Mana заготовка xona. Mana yerga tashqi раковина bo'ladi. Kanalizatsiya qilingan, mana suv chiqazib yuboriladi. Bela полный, xudo xohlasa, bitganini video qilib qo'yamiz. Obuna bo'lib, layk bosib, qo'llab-quvvatlab turinglar. Bizga motivatsiya bo'ladi.